Kim? Xona xizmati, eshikni oching. Nima? Kvartiradami? Pitsa zakaz qilganmidinglar? Ha, esimdan chiqdi. Veka, pitsa zakaz qilganmiding? Telefonim puli yo'q. Adashibsizlar. Adashganimiz yo'q, svetdan kelganmiz. Hozir svetni pulini to'lamasa avtomatik o'chib qoladi. Unaqa degandan keldik. Qayerdan kelsalar ham eshikni ochmayman. Yangi qo'shnimizman, pul so'rab chiquvdim. Beka ana u. Tuz yo'q. Ferka, meni kechiring, iltimos, siz bilan yarashaylik. Ket, sen bilan aloqalarimiz tugagan. Yo'q, xudo, eshikni ochasanmi o'zi yo'qmi? Menga qara yigitcha, men sen bilan o'ynagani kelganim yo'q. Sizlarga nimaga? Aa, tanidim. Bu ovoz. Ha, la'nat. Yo, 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 yo. Yana biz bilan ketmaysanmi? Yo, yo, yo. Demak, borish niyating yo'q. Yaxshi tayyorlab kelibsizlar lekin. Shunaqa bo'ladi. Mayli, keyingi safar. Davay eshikni buzinglar.